Assalomu alaykum. Men Ahmatova Nargiza, 89-chi maktabning ingliz tili o'qituvchisiman. Turon ustozlar akademiyasi tomonidan amalga oshirilgan yangi, ya'ni o'qituvchilar uchun malaka oshirish kurslarini tugatdik. Kurs davomida biz o'zimizning o'qituvchilarimizdan ingliz tilini o'rgatishning yangi zamonaviy metodlarini o'rgandik hamda buning uchun ustozlarimizga kattakon rahmat aytib qo'ymoqchiman. Hamda bundan tashqari kurs davomida biz boshqa maktablarning o'qituvchilari bilan do'stlashishga hamda ularning metodlaridan foydalanishga yoki qandaydir yangiliklar olishga harakat qildik hamda o'ylaymanki, hammamiz o'z niyatimizga yetdik. Ya'ni yangicha yo'nalishlarni, yangicha emotsiyalarni hamda yangicha uslublarni o'ylab hamda o'zimiz uchun kashf qilib, mana shu maktabdan chiqib ketyapmiz. Shu o'rinda Turon ustozlar akademiyasi tashkilotchisi Rustam aka Nishonovga hamda boshqa ustozlarimizga o'z minnatdorchiligimni bildirib qolmoqchiman va bugungi ustoz va murabbiylar kuni bilan jamiki O'zbekistondagi hamma ustoz va murabbiylarni chin qalbimdan tabriklayman.